Kişi xato bosgan qadami uchun ma'lumot qilinmaydi. Aksincha unga to'g'ri yo'l ko'rsatilib, xatosi tushuntiriladi. Jazoni ijro etish muassasalarining ham asosiy maqsadi jazolash emas, balki mana shunday bilib-bilmay xato qilganlarga to'g'ri yo'l ko'rsatishdan iborat. Bu borada ularni o'qitish, kasb-hunarga o'rgatish muhim o'rin tutadi. Shu bois jazoni ijro etish departamenti, 5-mintaqaviy muvofiqlashtirish markazi mas'ullari kasb-hunarga ega bo'lmagan mahkumlarni jazo muddatini o'tashi davomida mehnat bozorida talab yuqori bo'lgan hunarni egallab, ozodlikka chiqqach ishga joylashishi va jamiyatda oson moslashishini ta'minlash maqsadida sa'y-harakatlar olib borilmoqda. Joriy yilning o'tgan davri mobaynida Navoiy shahrida joylashgan 4-son jazoni ijro etish koloniyasi ishlab chiqarish korxonasida yangi tikuv sexi, 11-son jazoni ijro etish koloniyasida maketlar tayyorlash sexlari faoliyati yo'lga qo'yilib, 300 ga yaqin yangi ish o'rni yaratildi. Albatta, har bir tashkil etilayotgan sexlar bugungi kun talablaridan kelib chiqqan holda eng so'nggi rusumdagi raqamli zamonaviy dastgoh va asbob-uskunalar bilan jihozlangan. Shuningdek, Navoiy shahar ishga marhamat monomarkazida bosqichma-bosqich zamonaviy kasb-hunarga o'qitish rejasi ishlab chiqilib, sentyabr oyidan boshlab 4 ta jazoni ijro etish koloniyasida jazo muddatini o'tayotgan shaxslarni 14 ta yo'nalish bo'yicha o'qitishga kirishildi. O'quv kurslarida har bitta mahkum bilan so'rovnomalar olib borilganda biz o'sha o'zimizga yoqqan qiziqishimiz, o'zimizga yoqqan o'sha kasb-hunarni tanladik. Masalan, men mebel sexini tanladim. O'sha ozodlikda yurgan vaqtim ham o'sha qiziqardim kasb-hunarga, o'sha mebelchilikka. Ozodlikka chiqqanimizdan keyin o'rgangan hunarlarimizni hayotga tatbiq etib, o'sha o'z biznesimizni yo'lga qo'ymoqchimiz. Kasb-hunar sirlarini o'rgangan va sinov imtihonlarini muvaffaqiyatli topshirgan 345 nafar mahkumga egallagan mutaxassisliklari bo'yicha sertifikatlar tantanali ravishda topshirildi. O'sha jazo ijrochi muassasalarida tashkil etilgan amaliyotxonalarida 70% amaliy mashg'ulotlar o'tkazildi. Dars jarayonlarining 30% esa nazariy. Olgan nazariy bilimlarini amaliyotda ham bevosita qo'llashdi. Birgina misol qilib aytadigan bo'lsam, o'sha maishiy texnikalarga xizmat ko'rsatish yo'nalish bo'yicha o'qigan mahkumlarimiz uchun alohida tashkil etilgan amaliyotxonalarda mahkumlar o'sha bevosita muzlatgichlar bilan, ya'ni konditsionerlar bilan sovutgichlarni qanday ta'mirlash kerak, o'zini ko'zini oldiga keltirdi. Ya'ni shu buyumlar o'sha xonada badasir tashkil qilib qo'yildi. Monomarkaz tomonidan taqdim etilayotgan sertifikatning ahamiyatli tomoni shundaki, mazkur hujjat o'rta maxsus kasb-hunar kolleji diplomiga tenglashtirilgan. Bu esa o'z o'rnida mahkumlar ozodlikka chiqqach egallagan yo'nalishi bo'yicha ishga joylashuvda muhim ahamiyat kasb etadi. Inson ish bilan band bo'lib, halol mehnat orqali oila boqsa jinoyatga qo'l urmaydi. Aslida maqsad ham shu. Shohsana Nimajonova va Sedir Sattorov hudud yangiliklari informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.